Bugungi darsimizda Git taglari va relizlar haqida gaplashamiz. Dars davomida tag o'zi nima, uni branchdan nima farqi bor, lightweight va annotated taglarning farqlari, taglarni push qilish va semantic versioning haqida hamda tag checkout va taglardagi buglarni hotfix qilish haqida ko'rib chiqamiz. Tag yordamida bironta commitni versiya sifatida belgilab qo'yishimiz mumkin. Branch bo'lsa, biz commit qilganimiz sari branchimiz ko'chib yuradi oxirgi commitimizga qarab. Loyiha ustida ishlash jarayonida ko'plab commitlar qilamiz va shu commitlarni birontasi biz uchun ma'lum bir versiya ekanligini biladigan bo'lsak, shu commitni tag sifatida Git tarixida qoldirishimiz mumkin bo'ladi. Va biz developmentda davom etaveramiz, keyingi commitlarni yaratib ketaveramiz. Qachonki bizga shu versiyaga tegishli kodimiz kerak bo'lsa, tag orqali uni bemalol topib olishimiz mumkin. Ikki xil taglardan foydalanib Gitda commitlarni belgilashimiz mumkin. Birinchidan lightweight oddiy tag, unda faqatgina pointer bo'ladi, hech qanaqa metadata o'zida saqlamaydi. Bunaqa turdagi Git taglarni yaratish uchun shunchaki git tag komandasidan kelgan versiya ko'rsatamiz. Annotated taglar bo'lsa, tag haqida to'liqroq ma'lumot saqlaydi. Tagni vaqti, uni avtori, xabari va hokazo shunga o'xshagan ma'lumotlarni saqlab ketadi. Bunaqa taglarni yaratish uchun -a optionidan foydalanamiz, versiya hamda -m optioni orqali message berishimiz mumkin. Ayrim holatlarda head pointerimizni o'tib ketib bo'lgan, ya'ni oldingi qilingan commitlardan tag yaratib olishimiz kerak bo'lishi mumkin. Bunaqa holatda o'sha commitni hashini qo'shib ketsak git tag komandasiga, shu commitdan tag yaratib oladi. Lightweight ko'rinishdagi taglarni shunchaki o'zimiz uchun bookmark sifatida foydalanishimiz yaxshiroq. Relizlar uchun bo'lsa, annotated taglarni ishlatganimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Repozitoriyimizdagi taglarni ko'rishimiz uchun git tag komandasidan foydalanamiz. Barcha taglarimizni ro'yxatini ko'rsatadi. Bu ro'yxatni filtrlab olishimiz ham mumkin. Quyidagi ko'rinishda -l optionidan foydalanib pattern orqali filtrlab ko'rishimiz mumkin. Yoki bo'lmasa taglarimizni tartiblab ko'rishimiz uchun -sort optionidan foydalanishimiz mumkin. Bironta tag haqida to'liqroq ma'lumot olish uchun git show komandasidan foydalanamiz. Local repozitoriyadagi tagni o'chirib yuborish uchun -d optionidan foydalanishimiz mumkin. Local repozitoriyda o'zimizga kerakli taglarni yaratib oldik va bu taglarni albatta remote repozitoriyga yuborishimiz kerak. Remote repozitoriyga tagni yuborish xuddi commitlarni yuborishga o'xshash, faqat bu joyda branch nomidan farqli ravishda tagni versiyasini yozib ketsak, shu tagimizni remote repozitoriyga yuborib qo'yadi. Remote repozitoriyda yo'q bo'lgan, lekin lokalimizda yaratilgan hamma taglarni push qilib yuborish uchun, remote repozitoriyga yuborish uchun -tags optionini ishlatsak bo'ladi. Lightweight taglardan tashqari faqat annotated taglarni o'zini remote ga yubormoqchi bo'lsak, unda -follow tags optionidan foydalanamiz. Oldingi slaydda local repozitoriyadagi tagimizni o'chirishni ko'rdik, -d optioni bilan edi va aytdikki, bu faqat local degani o'chiradi. Remote repozitoriyda bironta tagimiz bo'lsa, uni o'chirmoqchi bo'lsak, git push komandasiga remote repozitoriy nomidan kelgan -delete optioni bilan o'chirmoqchi bo'lgan tagimizni versiyasini beramiz. Ko'plab loyihalar development jarayonida versiyalarini ifodalash uchun semantic versioningdan foydalanishadi. Semantic versioning 3 ta qismdan iborat. Major change'lar, minor hamda patch o'zgarishlardan iborat. Qachonki loyihada bo'lgan bironta buglarni fix qilib keyingi versiya chiqarilganda, unda shunchaki patch versiyasini bittaga oshirib qo'yishadi. Qachonki loyihaga bironta yangi featurelar qo'shilsa, unda minor versiyasini bitta keyingi versiyaga o'tkazishadi. Biz foydalanayotgan bironta application yoki libraryni agar major versiyasi o'zgaradigan bo'lsa, biz u loyiha bilan, u application bilan integratsiyalarimizni qaytadan to'liq ko'rib chiqishimiz kerak. Chunki bunda major versiya o'zgarganda katta o'zgarishlar bo'ladi, API'lar o'zgarishi mumkin va shunga o'xshash qayta ko'rib chiqilishi kerak bo'lgan o'zgarishlar bo'ladi. Ishlayotgan loyihamizda bironta versiyani tag sifatida saqlab ketgan bo'lsak va shu versiyada bironta bug aniqlansa, u holatda shu versiyadagi, ya'ni shu tag
olingan holatdagi fayllarga qaytishimiz va shu joyda bironta change qilib bugni hotfix qilishimiz kerak bo'lsa, u holatda o'sha tag holatiga o'tish uchun git checkout komandasidan foydalanib o'tishimiz mumkin. Lekin e'tibor berishimiz kerak, bunaqa holatda bizani head pointerimiz detached holatga o'tib qoladi. Ishni to'g'ri tashkil qilish uchun tagdan yangi branch yaratib olishimiz to'g'ri bo'ladi. Shu branchda kerakli o'zgarishlarni qilganimizdan keyin, bugni fix qilganimizdan keyin patch versiyasi e'tibor bersak bitta kodda bo'lgan yangi tag yaratib olishimiz mumkin. Ya'ni annotated tag yaratamiz va shu tagni keyin originga, ya'ni remote serverimizga yuborishimiz mumkin. Bugungi darsimizga qisqacha xulosa qilib o'tamiz. Tag bu doimiy pointer hisoblanadi. Branchdan farqi, u hech qachon commitdan commitga ko'chib yurmaydi. Lightweight taglar faqatgina pointer saqlaydi, ya'ni bitta commitga bog'lanadi va uni versiyasi bo'ladi va boshqa ma'lumot biz ko'rmaymiz. Annotated taglar bo'lsa to'liqroq ma'lumotni o'zida saqlaydi. Loyihamiz relizlari uchun har doim annotated taglardan foydalanganimiz yaxshi. Bunaqa taglarni yaratish uchun git tag komandasiga -a optionini qo'shib ishlatishimiz mumkin. Local repozitoriyimizda yaratib qo'yilgan faqatgina annotated taglarni o'zini remote serverga yuborish uchun git push origin komandasiga --follow tags optionini qo'shishimiz kerak bo'ladi. Semantic versioning 3 ta qismdan iborat: major, minor hamda patch qismlari. Bironta tagda aniqlangan bugni hotfix qilish uchun o'sha tagdan avval yangi branch yaratib olamiz va shu branchda hotfix amallarini bajarib bo'lganimizdan keyin patch versiyasi bitta yuqori bo'lgan yangi tag yaratib, uni originga, remote serverga push qilishimiz mumkin. Keyingi darsimizda stash va cherry pick haqida gaplashamiz.